Hamma ga assalomu alaykum. Toshkent shahridan Moskva shahriga davlatimiz tomonidan qo'yilgan Uzavtotrans avtobusimiz 2-chi reysimiz chiqib ketyapti. 8-chi may haftadan dushanba kuni. Mana yo'lovchilarimiz o'z o'rindiqlarida avtobus qulay shinam ko'rib turganlarda yurgandan keyin zaryadchilari, konditsionerlari ishlaydi. Uka sheringiz bilan keldingizmi? Avtobus ma'qulmi? Otabeyke, yaxshi avtobus. Yengil mashina tanlaysizmi avtobusdimi? Avtobus ma'qul. Davlatniki. Ko'rib turganingizdek. Boshda ishonmadingiz aka, to'g'risini ayting. Mana keldingiz, ko'rdingiz. Ishonch bormi? Hamyurtlarga tavsiya qilasizmi? Albatta. Bo'ldi aka. Bo'ldi, sog' bo'linglar aka, yaxshi aytib olinglar. Mana akalarimiz o'tirishibdi. Hamma yo'q, mana chiroyli chotki. Tog'a assalomu alaykum. Yaxshimi? Joylari qulaymi? Eng keng, eng yaxshi joyga o'tiribsizlar o'zingiz ham. Ma'qulmi avtobus? Tavsiya qilasizmi? Albatta. Yaxshi aytvosinglar bo'ldi, biz xursandmiz. Mana hamyurtlar ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Toshkentdan Moskvaga, Moskvadan Toshkentga. Uzavtotrans. Toshkent Motors yangi O'zbekistonga yangiliklarni olib kelishda davom etadi. Toshkent Motors firmasi orqali hurmatli vatandoshlar, elektromobil, mikroavtobus, chakman hamda gruzovoy, bortovoy do'stlar, manipulyator, vodovozlar hamma-hammasini sotib olishlar mumkin. Daj do'stlar tentli, tinsiz kranlarni ham bemalol yetkazib berishlari mumkin. Ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilasizlar, qisqa vaqt ichida tovaringiz, avtomashinangiz o'z qo'lingizda bo'ladi. Like bosib qo'yishni unutmang. Toshkent Motors bir qadam oldi. Xo'p do'stlarim, 2014-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga yana bitta akalar Nexia 2 mokri ekan. Kraskasi qanaqa buni? Ancha shilinganiga 40 kilogacha chiqdi. Xolosmi? Qolgan joyichi? Do'stlar, qolgan joy toza, orqa kreloga shilinganiga sochilgani. Yurgani qancha buni, aka? 160 ming yurgan, linonim qilingan, sidinya chexol, stokalar ko'ryapsizlar. Ichki salon, orqa tomon, patolog, eshiklarini ham xonat. Lux salon do'stlar. Qayerdagi mashina aka? Sons gibrid, konditsionerlari bor, balonlarimiz GoPro. Do'stlar, 15 ekan razmeri. Oldichi oldi. Tozami? Motorga javobmi? Javob. Motorga javob, rasxodlari yo'q. Nech pul deyapsiz buni? 7600 tushib beramiz. 7 ni pasi dangali, vitamin bitmaydimi? Yurgani qancha buni? Bosib qo'ying. 7 ni pasiga bermaysizmi aka? 71 ga bermadi. Yo'q, berib yuborish kerak edi. Mana do'stlar, pollarni ham ko'rinishi holati bu tomondan do'stlar. Tomongan zara bor, ha, ko'rinishlari. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. 7100 bozorlikda berilmadi. Bankchi bank. Bo'lavera, kelishaveramiz. Bo'lavera, bir 3000 bo'lsa chiqsa kerak ya bankka. Nomerni ayting. 93-777-7902. Bo'ldi aka, do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Mokri svet 2014. Kraskasi qanaqa? Kraskasi 30% bor. Yurganichi? 200 ming yurgan, kraskasi 30% bor do'stlar. Yetdi polik. Eshik afshivka stokalar ko'ryapsizlar, barlari bor. Mana sizlarga avtomashinaning holat ko'rinishi, patolog qismlari do'stlar, tonirovkalar qilingan, radnoylar va chiqib tushish joylarini ham holatlar. Murojaat qilaverasiz. Aka, motor, hadavoy, korobka. Kamchilik yo'q mashinada? Kamchiliklari yo'q. Sons gibrid motor, gazlari bor do'stlar. Qurbon hayiti musulmonlar uchun ota-onasini yoki-da yaqinlarini xursand qilishning ayni vaqti. Musofir farzandingizdan otajon, onajon. Arabcha hamda o'zbekcha Qur'on kitob, obi zamzam suvlari hamda yumshoqina jonimizdan tashkil topgan, bolajoningiz uchun 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlar va bolajonlar uchun o'yinchoqlar to'plami. Onajoningiz hamda ahli ayolingiz uchun qo'shimcha guldastalar. Shu va shunga o'xshash mahsulotlarimiz agar sizlarni qiziqtirgan bo'lsa, quyidagi nomerlarimizga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatlarimiz mutlaqo bepul. Do'stlar, 2015 bezgidrolik kraskasi qanaqa? Petnolari bor xolos, motor sons gibrid. Ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashinaning holati. Motor rasxod yurgani qancha? Motorda rasxodlari yo'q, yurgani 200 ming, hadavoy korobkalarchi? Hadavoy korobkalari do'stlar, zo'r muammo emas. Bemalol telefon qilasizlar. Avtomashina salon do'stlar, ana ko'rishlar mumkin holatlarini. Sidenya, chexol, bar, stoyka, ichki salon, patolog qismlari do'stlar. Avtomashinaga mana bunaqangi pardalar qo'yilgan, muammo emas, bemalol yurib qolasizlar akalar va ballonlarimiz ham mana sizlarga.
Akalar, tonirovka arxib bo'lgan, temir metan, choklari ham mana sizlarga ko'rinishlari. Murojaat qilasizlar. Xo'p, aka, pulini qancha deyapsiz? 7000 dan o'tib beramiz. Do'stlar, 7000 kamini qilib beramiz pulini. 2015 petnosi bor. Yurgan yana bitta aytib qo'ying. Qayerdiki mashina aka? Shahardiki Zeynep. Variantga berasizmi? Bank beraman. Bankga beramiz aka, shahardiki Zeynep Mustan ekan. Murojaat qilasizlar. Bozor qancha qildi? 6400. 6400 ga bermaysiz. Nomeringiz? 94 381 1131. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. Xo'p, do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Xudo xolasa, telefon qilsanglar, chotki qilib avtomashinani kelishtirib olib ketaverasizlar. Murojaat qilamiz deganlar. Xo'p, do'stlar, 2012 kraskasi qanaqa buni? İki kirlan yarımda orqa keladi da kapot uchta joyda petnosi bor. Motor do'stlar 1.6 motor, konditsionerlari ishlaydimi shep? Ishlamaydi. Haliga nimasini quydirib olasizlar endi nima deydi? Mana sa pena, bir narsasini. Xullas ko'rsatib olsanglar radnoylar ishlayveradi. Yurgani qancha? 250 ga. Motor qadavoy. Gidrokompensatorchi ovozi. Korobkachi. Aşağıya gidere kompensatör yiyiz. Kana kova çıkardı aşağıya? Tıkırlı. Tıkır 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 da bu. Köpçülük ayıttı aşağıya bir soru geldi. Şu da bir oğaldını. Bunu toğırlasa bulama ki. Neç buralarda toğırlıyordu onu? Lekin zararı yok onlar sen. Hala dostlar, orkutam onlarının görünüşleri, halatı, bir mol murojaat qilib urasiz. Bir oğaldı lüks kondisyonerden soru gelinlerine. Avtomashina orqa tomonlari mana radnoylar. Bu tomondan ham ko'rinish choklari, o'ng tomondan holati. Bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Pollari ham holati. Puli 6300. Variant qachi? Barterchi. Do'stlar, barter bo'laveradi, variantga kelisha olmaymiz. To'lkan naqdga ukam demoqda. Yaxshi. Bemalol murojaat qilasizlar. Nomeringiz aka? 33li 256 000 birodarlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana sizlarga 1.6 lyuks konditsioner edi. Kraska qanaqa? 50% kraskasi bor, 2012. Avtomashina tonirovka arxib qo'ygan, motor Sons Gibrid, do'stlar, gazlari bor, podraniklari ham mana ko'ryapsizlar holatini. Yurgani qancha? Yurgani 700 bin yurgan radnoylar. Motor rasvod qanaqa aka? Hadavoy korobkachi. Hadavoy korobkalari zo'r, motorda rasvodlar yo'q. Balon 15 do'stlar. Sons gibrid motor, muammosi yo'q. Murojaat qilaverasizlar avtomashinaga. Sedan chexol, barlari bor. Afshipka, linonum, polik, chexol do'stlar, ichki salon barlari. Ana sizlarga ko'rinishi holati. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Xo'p, bu tomondan ukam deganlarga mana sizlarga chiqib tushish joylari, ko'rinishlari, holati. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, mashinada nima kamchilik bor aka? Hadavoy korobka, motor rasvod. Qayerdagi mashina? Bitta shofer topsizlar bo'ldi, Asakaning mashinasi. Balonlarimiz do'stlar aytgandek 100 talik temir gaz. Mana ko'rinish holati. Choklarini ukam deganlarga choklari va bu tomondan ham holati ko'rinishi. Xo'p, necha pul bu? 5500 do'stlar, ozgina o'tib beramiz. Variantga berasizmi? Bankga beramiz. Bankga beramiz do'stlar, variantga berilmaydi. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Telefon nomer? 93 li. 412 7566. Bozor necha pul qildi buni? Necha? Alloh aka, bozoringiz bersin. Birodarlar, telefon qilaverasizlar, bemalol aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Xo'p, hurmatli akalarim, Sons tramblyor motor 2003-yili ishlab chiqarilgan. Avtomashina gazlari bor akalar. Ko'rish mumkin holatini, yazlari temir. Ustitirlari qanaqa, mak? Ustitirlari yechilmagan. Butun ustitirlari do'stlar yechilmagan, butun. Dralkalari bor ekan. Motor, hadavoy, korobka. Rasvod yo'q umuman. Rasvodlari yo'q umuman, ham yo'q joyi. Toplarını ko'ryapsizlar holatini. Puli yengil 4000 kami bor. Balonlarimiz. Puli yengil 4000 kamini qilib beramiz. Afshipkalar do'stlar, sedan chexol, bar, tarpetka,
patolog ve stogerimiz ve neslerimiz. Tanirovka qilib qo'ygan aytib o'tilgandek, bemalol murojaat qilasiz. Xo'p, choklar ukam deganlarga chok qismlari. Pollari do'stlar, mana. Temir gazlari bor, old orqa butun pechat degan demoqda. Hammak bir kelishtirib minarmanga necha pul deyapsiz? 38 ga beramiz. Kamichi? Kam 38. Kam 38. 4 deyapsiz 38. 4 deyapsiz 38 ga beramiz. Nomerni ayting. 94lik. 94lik. 651-0085 651-0085 Dostlarım, murojaat qilamiz, alohida chiqib olib ketamiz. Bo'laveradi, bozoringiz bersin. Sotildimi bu? Sotildimi? Yo, sotiladi. Necha yili? 17. Ta, yetyapsizlar, uyidayapsizlar. 17 kraskasi qanaqa? 2200 bosilgan. 2200 bosilgan. Bo'lishi necha pul? Onda cinsi tey para oldu. Dünyanın hangi? 90 bin, 190. 190 bin yurken, ne olarak? 99 bin, 101 bin, 0360 bin. Ne demek ya, 17 bin basar geldiniz? Ama tam cinsi tey oldu. Şuna alayım, dostlar, müracaat klaslar, alakıya çıkıp getirdiğimiz CK2 seyit. Centro 10 dostluğa hakeler satılatken, hazır gün olmurken müracaat klorası. Yo, hakeler. 4800 arzon variantlardan bir açıkı diyelim. Yili 2009, Bru 5, kondisyonerlari bor. Lux salon dostlar, avtomashina kvadranikler anaslarga ko'rinishi holat. Xo'p, kondisyonerlari bor, aytib o'tilgandek, gidravlikalari, balonlarimiz. Yili nechchi buni? Aka? 2009, kraskasi qanaqa dedingiz? Kraskasi bezakka sepilgan. Bezakka sepilgan. Motorda rasxod bormi aka? Ha? Rasxod yo'q. Hadovi korobkalarichi? Zo'r. Motorda rasxodlari yo'q, hadovi korobkalari zo'r, do'stlar. Ko'ringlar holati. Ichki salon, patolog, stoykalarni ko'ryapsizlar, tonirovkalar qilingan va bu tomonidan mana ko'rinishlar holati. Bemalol murojaat qilasizlar. Mana do'stlar, ko'rinishi, choklar. Bagajda ham bosinchi bitta ko'raylikchi. Avtomashina, temir gazlari bor, choklarimiz do'stlar, ko'rinishi holati va chap tomonda narsalarga holatlar. Murojaat qilib olib ketasizlar. Pul aka buni 4800 akalar o'tib beramiz. To'g'riga berib yuborasizmi shart? Achchig'ingiz chiqib qolsa? Bo'lmaydimi? Achchig'ingiz chiqmaydimi? Yo'q, yo'q. Bo'laveradi. Buning yili necha ekan? O'tib beramiz. Bu ham 2009 so'm. 2009 so'm stramlyor. Bank qilib bersiz kerak bularda. Chiqsa kerak bir 2000 bilan bankga chiqadi. Bankga chiqadi. Bu chaki 2000. Bu ham do'stlar 2009 so'm stramlyor. Avtomashina, anaslari ko'rinishlari holatlari. Yurgani qancha buni? 488. 488 ming yurgan. Bo'laveradi. Kraskasi nima bo'ldi? Kraskasi saradan qaytgan. Saradan qaytgan. Motor, hadovoy, korobka, suvagi butun. Suvagi butun. Motor, korobka, hadovoy hamma o'zi. Hamma o'zi. Yurishtirishiga javob. Mashina ideal holatda. Mashina ideal holatda yurishtirishiga akalar javob demoqda. Balonlarimiz 15 razmerda tonirovkalar qilingan do'stlar. Anaslarga ko'rinishi holati, ichki salon, patolog, choklari bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Xo'p, akalar. Mana. Lux kondisioner, kondisioner chiqarib qo'ygan, olib beramiz. Yurish turishiga gap yo'q, aka, javob mashinaga. Mana do'stlar, balonlari yurish turishiga javob demoqda. Murojaat qilaverasizlar. Mana akalar, oldin ham bitta ko'rinish. Buni pulini qancha deyapsiz? 4800 dostlar kami bor. Bu ham, u ham ikkita mashina bor. Sharti bir xil, 2000 atrofida pullar bo'lsa, bankdan pul olsak bo'ladi. Bozor qilmadim bunaki? Bozor qilyapti. Nech pul? 44 ming naqqa. Variantga bu 5 dan tepaga zo'rashyapti. Nomeringiz? 33lik. 33lik. 089 79 79 08. Do'stlarim, telefon qilasiz, mashina yoqqanmi, sotib ketaverasiz. Oxlayin buni, oling, narigini tanlaylarga, vositalarga. Do'stlar, Andijonda Cobalt Lacetti'lar narxini ko'rsataman. Akajonlarim, yondiryapti-yu quyosh. Aka, necha yil bo'ldi bu? 9000. Yilichi? 15. Qulluq bo'lsin, kraska qanaqa edi? Yurganichi? 2015, 9400 ga baraka bo'libdi, kraskasi bor yerda, bu yerda. Qancha deb yurganin? Yurganini aytmadi. Yurganini aytmadi, o'rtoq. Xo'p, Gentra GK2 Svet. 2017. Kraskasi qanaqa ekan? Rama almashgan. Qirg'il almashgan. Rang bo'lgan. Ha.
polni almashganda. A kuzov almashgan. Delfin rang bo'lgan do'stlar kuzovini polni almashtirganmiz. Bor yo'ni dastalbaga urgan mana u yon. Ha, tushunarli. Aha. Oldi orqa pecha do'stlar, motorlarimizni ko'ryapsizlar holatini. Lacetti, Cobalt, Gentra olaman. Bo'ldi. Do'stlar, xullas rasmlari bor, hamma yo'g'ini bir ochib ko'rsatamiz deyapti. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Nechil bo'pti Cobalt? Nech 9000, bu ham ketadi bir 14 yoki 15 bo'lar. Aka yurgani qancha buni? Yurgani 191 ming. 191 ming yurgan, linonumar qilingan, chexol bor, ichki salon, patolog, stokarimiz. Ko'ryapsizlar do'stlar, tonirovkalar qilingan mashinaga. Salonlari mana ko'ham ko'rinishlari, salon qismlari holati muammo emas do'stlar. Bemalol murojaat qila olasiz. Aka puli qancha buni? 4,5 kami bor. Kredit bor 6000. Ana bo'lmasa 4500 akalar kamini qilib beramiz. Bankda krediti bor? Bitta yopsa 72 million. Bitta hozir yopsa do'stlar 72 million. Bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketaveramiz. Mana sizlarga. Ko'ringlar, standart, standart 3 million 194 mingdan necha yil? 33 oy qolgan. Telefon nomeringiz aka? 88-li. 234-07-96. Bozor qildim aka buni. 38 bermadingiz. 3800 ga o'rtalar berilmadi. Bankdagi pulini o'zi to'lab olishga gaplashinibdi. Murojaat qilaverasiz akalar. Yoqqan bo'lsa kelasiz, ko'rasiz, haydes, yo'q hisob ketaverasiz. Telegramdan ham akalar yozsalar bo'laveradi. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, Gentra. Yana bitta Gentra, yili nechi buni aka? 2014. Kraska qanaqa? Top toza. Yurganichi? 330. Petno rixtovka ham yo'qmi? 330 ming yurgan 2014, kraska toza, petnosi ham yo'q, rixtovkasi ham yo'q. Gazlari bor do'stlar. Podramiklarni ko'ryapsizlar, mana holati. Voy aka, motor qanaqa? Hadavoy, korobka. Yurishtirishiga javob. Hamma yo'g'i zo'r, muammosi yo'q. Yurishtirishiga javob do'stlar, tanishlar qilingan. Ana sizlarga ko'rinishlari holati, afishkalar qilingan do'stlar, sijeniya, bar, tarpetka, ichki salon, patolog, tonirovkalar mana akalar. 9,5 mingga tushirib oldik, remont. Salonlar ya, ko'rinishlar. Xo'p, puli qancha buni aka? 10 ming. 10 ming kami bor. 10 mingga beramiz. Ya, kamicha kami? Yo'q. Variantgacha. Variantga bermaymiz. Bartirchi. Barter qilaveramiz. Barter qilaveramiz do'stlar, variantga bermaymiz. 10 ming naqd puli bo'lsa, bir pechat shunday tashlasa tamom baratishga deyapti, berib olaman deyapti. Nexia'ning yili necha dedingiz? 2009. 2009. Kraskasi qanaqa edi buni? Kraskasi 30% kraskasi. Puli qancha uni? 4 mingga beraman. 4 mingga berasiz. Siz faqat sotilishini aytasiz. 20 ga bermaysizmi? Yo'q. Bo'ldi. Ahmadjon kanaldanman desa o'tib beraman. Gap so'z yo'q. 200 dollar shtir ketdi. 100 dollar. Bo'ldi. Akani tanib olinglar, aytib qo'y akalar. Tamam. Next 2 desalar Next 2 bor akalar. Olasizlar mana sizlarga Gentra deganlarga Gentra bor. Top toza, buni kraskasi qanaqa edi? 30% kraskasi. Javobi yurishtirishiga aka. Probegi qancha buni? Qilingan. Motorlar qilingan, probegi qancha edi? 400. Bollarga bozoringiz bersin. Akalar murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bratishga Cobalt ham ko'rsatgan deganlarga 2013 Cobalt bor. Mana shu tomon akalar yengil kraska deyapti. Yurgani qancha buni? 264 ming yurgan. Motor hadavoy. Hadavoylar çok güzel. Umuman rasxot yo'q aka. Yurish turishiga do'stlar javob rasxotlari yo'q. Balonlar va nasariy ko'rinishlari, avtomashina tonirovkalari qilingan, salonlari linonum qilamiz. Ha, linonum bor ekan. Chim, sijeniya bor. Pozitsiya birinchi pozitsiya do'stlar, murojaat qilasizlar. Va bu tomondan ham ko'rinishlari, chok qismlari, stokari, patolog qismlari tonirovkalari qilingan do'stlar. Xo'p, avtomashina temir metan gazlari bor va ana sizlarga balonlarimiz zapaskalari bilan telefon qilib balonga chiqib olib ketaverasizlar. Puli nech pul buni aka? Puli 8,5. 8500 akalar kami bor. Sotildimi? Ha, Mahmudjon. Nech pul ketdi aka? 8000ga. 8000ga ketdimi o'zi? Ana aka, 8000ga sotilibdi. 8000ga berildi. Menarim olib ketdi. Qan to'lam bor ekan. Aka, bu akamizga o'g'li o'zi minadi. Mana. Puli bo'lsa aka. 2013 yil. Birinchi pozitsiya. Xo'p, 260 chaqachuqa kraskalari bor, kesib ulangan joy yo'q, motorida rasxot yo'q. Hadavoy korobkasi zo'r deb olyapti endi. Hadavoy peshanamiz u. Motori korobkasi zo'r ekan, ha. Akam 8000 dollarga olyapti. Xo'p, zakilatini beramiz. Mana zakilatini bering. Hujjatini qilib qo'yganini to'liq sanab olasiz. Bo'laveradi. Qulluq bo'lsin. To'ylarga mininglar.
Yap sözü. Zor zor aka. Yap sözü. Vasiler. Eşitler 8000 2013 ketti akalar. Mana. 8000 ga ojaka. Bu yerda bir atishkalar. Aka. Nechchi edi buninglar? Top qorasidan do'stlar 2005 yilgi Lacetti'ga 2021 da kuzufu bosilgan do'stlarim. Salonlar anaslari ko'rinishi, holatlari, rullarini ham ko'ryapsizlar. Shunda kraskasi toza bo'ladimi buni? Ha? Yo'q, bor. Skeleti bosilgan. Skeleti bosilgan. Bo'ldi, tushunarli. Aka, motor hadoylari qanaqa? Yurganichi? Hech kim bilmaydi do'stlar, yurgani balki ko'proq, balki ozroqdir, xullas yurganidan xabarimiz yo'q. Mana sizlarga motorlarimizning holati. Bemol murojaat qilaverasizlar. Lacetti'ni Gentra qilingan, o'sha Gentra kuzov bosilgan do'stlar. Avtomashina orqa tomonlarini ham bitta ko'ramiz do'stlar. Bitta ko'raylik-da avtomashina. Va pollari ham mana holati. Buni necha pul deyapsiz aka buni? 8500 kami bor. Variantga, barterga faqat naqdga. Do'stlar, telefon qilib olib ketaverasizlar. Banksi. Nomeriz 90 436 12 68. 8500 akar kam bor. Mana sizlarga. Akam bankda telefon qilib olib ketaverasizlar, ha? Bankda ko'rishadiku. Assalomu alaykum. Qaysi bankda? Mana. Lacetti yana bitta do'stlar, Stalnoydan 2003-yil ishlab chiqarilgan, ko'ringlar. Kraska qanaqa? Ikkita oldi kirilovda. Ikkita oldi kirilovda. Yurgani? Yurgani aka 510 ming yurgan. Motorlarimizni ko'rib turibsizlar holatini. Motor rasvot yo'qmi? Hadavoy, korobka. Javobga yurishtirishiga. Balonlari do'stlar ana. Xudo xolasa 100% bratishga javob demoqda, muammo emas. Avtomashina salonlarimiz ham ko'ringlar holatlarini. Linonim, Polik, Sijenya, Tarpetka, Bar, ichki salon, patolog qismlari do'stlar. Stokarimiz ham ko'rinishi tonirovkalar qilingan, muammo emas. Bu tomonlarini mana ko'rinishlari holat. Bemal telefon qilaverasiz. Bu aka bagajni bosib qo'ying. Ha, ha do'stlar, temir, gaz, qo'llarni ko'rinishi holatlar. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Bulichi 6200 kami bor. Matiz ham 6200 deb Toyota'ga borsangiz, Lacetti ham aka. Olib ketaverasizlar. Variant qachi? Ey brat, variantga 1000 ga berasizmi? 2000 ga. 1.5chi. 1200chi. Yozlashmang. 800 ga, 800 ga. Do'stlar, mana sizlarga 800 dollarga Lacetti topib qo'ydim. 2003 bu o'sha koreyski desa kerak menimcha. Bemal telefon qilaverasizlar. 1.5 ming, 2000, 800 dollar, 1200 dollar. Lishbit sotsam bo'ldi aka. Bozorda bozor qolmadi, odam qolmadi, o'zbeklarda pul qolmadi deyapti. Lishbit qo'limga dollar tegib qolsa bo'ldi deyapti. Telefon qilaverasizlar. Bozor qancha qildi buni aka? 5700 qildi. Bermadingiz? Bermadim. 6 ga bo'lsa beraman. Anchadan beri do'stlar arzon Lacetti ko'rsatmadim. To'g'ri 2003 akalar, lekin nomi Lacetti. 13 dan ko'ra zo'r. Telefon nomeringiz? 91li. 176. 176. 2 96. 96 96. Nomer ham vashshi. Lacetti'dan qimmat. Xullas ketdi gap, aytib qo'y, 800 dollarga. Portlatib olinglar, tamam. 800 dollar variantga 1.5 2000 ga akajonlari. Mahmudjon nomerading like deb bosinglar, ey. Negativ olib ket. Nech pul ketdi? 1050 dollar. 1150 dollarga o'rtalar G'ga minib ketyapti odamlar. Sizlar hali ham o'tiribsizlar, kelib qasratib olib ketdinglar akajonlarim. Gap yo'q, qulluq bo'lsin, ey. 2017-yil ishlab chiqarilgan, mana bunaqangi gloss svet deb qo'yadi o'rtalar, Nexia 3. Kraska qanaqa shep? Krilada bor do'stlar, kapotida bor. Motorlarimiz mana aytib o'tilgandek, 3-chi pokoleniya metan gazlari bor. Avtomashina balonlari ukam deganlarga balonlari ko'rinishi holati va akalar mana sizlarga yon boshlaridan ham holat ko'rinishi. Aka, motor, xadavoy, korobka hamma yo'zor. Probeg qancha buni? 387 ming yurgan do'stlar. Hamma ukam zo'r deyapti. Endi o'zlar ham bir qator tekshirib olaverasizlar. Pozitsiyasi birinchi pozitsiya. Salonlari ko'ryapsizlar, fotologlari ko'ryapsizlar holatini do'stlar. Tonirovka qilingan avtomashina, tomondan ham ko'rinishi holati, fotologlari muammo emas do'stlar. Bemalol telefon qilasizlar.
ve temir gaz salonlarımız ukam deganlarga pollar holati chorklarini ko'rinishi murojaat qilib olib ketaverasiz. Narxini qancha deyapsiz? 8500 do'stlar kami bor. Variant yo'llari? Barterchi, barter. Barter bo'ladi. Do'stlar, bank qilib beramiz, barteriga bor. Bozor qancha qildi, aka? 78 bermayapsiz. Telefon nomeringiz? 93. 93li. 428. 99.59.59. Akam bozoringiz bersin. Murojaat qilib, do'stlarim aloqaga chiqib, olib ketaveramiz. Gentra ham qo'shib qo'y, akajonlarim, sizlar 2019-yil ishlab chiqarilgan. Kraska qanaqa, aka? Avtomatdan o'rtoqlar, kapotni burchaydi, kraskasi bor ekan. Yurganichi? 100.000. 100.000 yurgan. Gazari bor, propan ekan do'stlar gazi. Ha, sizlarga holati. Texnik holatda kamchilik yo'q aka? Jon deganim. Mildoz aka, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Qanday qilasiz? Dokumentiga javob. Tinchmisiz aka? Charchamayapsizlar? Ko'p ko'ramiz. Do'stlar, palonlarimiz o'zlari nomida yurish turishiga javob, mejgar pullari bor, avtomat korobka o'rtoqlar, salonlarimiz anasizlarga. Gentra kim so'radi radnoylari? Holat ko'rinishlari, patolog qismlari do'stlar hamda tonirovkalar qilingan. Va bu tomondan mana ko'rinishlari, holatlari. Bemol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar do'stlar. Hop. Orqa tomon ukam deganlarga ko'rinishlari orqasida aytib o'tilgandek propan zapaskalar joyida turibdi aka, choklari ham mana sizlarga holat. Murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Chep narxi qancha? 4.5 dan o'tib beraman, banki bor, tayyor. 4500 dan o'tib beraman, tayyor bankda puli bor. Nechta puli bor bankda? 155 million. Oyiga necha puldan tushadi? 4 million 125 million. 5 yilmi? 6 yil. 6 yil. Bo'lavera. 4 pastni berasiz. 4.5 million o'tib beraman. Nomeringiz? Chunki olib propan qo'ydim. Aha. O'zim qo'ydim uni. Nomeringiz aka? 94. 453 3311. Bo'ldi. Do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Mana sizlarga Gentra. Gentra so'raganlarga arzonidan bankda pul bordan ekan, telefon qilasizlar. Qaysi qorani? Nechchi yili buni? 2015 kraskasi toza, qop qora, yana bitta Gentra do'stlar. Ha? 233 ming yurgan ekan, kraskasi toza ekan. Motor hadovlari ham hamma yo'q, joy-joyda deyapti avtomashina. Salonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishlari holati. Murojaat qilaverasizlar. Rullarni ko'ryapsizlar, barlari bor. Balonlarimiz 16 razmer balon, motor qismlari, gazlari bor do'stlar. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Va bu tomondan ham ko'rinishi holatlar. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Puli qancha? 11200 akalar kamini qilib beramiz. Kami sizlarda, kraskasi tozaga baraka qilinadi, tekshirtirib olaverasizlar. Nomeringiz nechchi? 90 lik. 272. 272. 700. 772. 43 33. Do'stlar, telefon qilib olib ketamiz, murojaat qilaverasizlar. Xo'p, nima deyotgandik o'rtoqlar, xullas shu. Bozorda savdo yo'q. Sizlarga birinchisini hech qanaqa savdo yo'q. O'z yaxshimi sahil? Savdo. Nima gap? Yili 13. Sons gibrid. Kraskasi qanaqa? Do'stlar, mash krilo dorg'i qanotda bor, eshikda bor ekan. Eshik qaysi birida aka? Mana undami? Qancha polniymi? Shpaklovkasi yo'qmi? Ha? Shpaklovkasi? Endi chicha bordi. Ichiga yo'q, ichiga o'tmagan, suvaz butun. Yurgani qancha buni aka? 275 ming yurgan do'stlar. Stokalarni ko'ryapsizlar, barlari, rullarni ham ko'ryapsizlar. Holat, patologlarni ko'rinishi. Bemalol murojaat qilasizlar, prostoy salon ekan akalar. Motor hadovi yaxshimi? Benzin gazchi. Benzinga akalar yursa kerak endi, bir qator tekshirtirib olasizlar. 1.6 ekan u. 1.6 akalar. Padramiklarni ko'ringlar, yaxshi ekan, lekin ko'pchilik so'raydi aka, padramiklarni obязательно brать ishga deydi. Ko'ryapsizlar holatini, motor 1.6 gidravlikalari bor. Xullas aka, prostoy gidravlika 1.6 ekan, murojaat qilasizlar. Puli qancha buni aka? Choklari mana.
6800 akalar kamer var. Polani ko'rsataveraymi, polani? Bo'ldi, aka telefon nomeringizni aytib qo'ying. 91 609 3030. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Do'stlar, fulini ko'rib qoldim, yo'lda o'tib ketyapti, xullas Nexia'ni. O'sha sizlar zakaz qilganda 1.6 lux konditsioneridan. 2014 ekan yili. Kraska qanaqa, shep? Kriloda bor do'stlar, kapotda bor ekan avtomashina. Mana xola. Oldilari yaxshi musiftirlari? Yurgani qancha? 120 ming yurgan, usitri yechilgan ukam demoqda. Bir tomoni yechilgan, xolos. Bir tomoni. Konditsionerlar ishlayaptimi, shep? Yo'q. Konditsionerda tekshirtirib olasizlar, do'stlar. Bor. Yorug'i yo'q. Ko'rasizlar. Qayerdagi mashina? Paxtavoddagi. Motor. Hadavoy. Motor, hadavoy, zo'r. Korobka. Mashinada kamchilik yo'q-a? Mashinada kamchiliklari yo'q. Xudolasa hamma yo'q, zo'r. Stokalar ko'ryapsizlar. Bar, chixol, salon, patolog. Tenrovka qilingan do'stlar, avtomashina ana sizlarga holatlari. Bemol murojaat qilasizlar. Balonlarimiz ham kelib qopdi-yu, 15 razmer ekan. 671. Tak, temir gaz, zapas balon, tollari ana do'stlar. Kelaverasizlar. Chokichukan deganlarga chopladi mana. Bratishka maqsad sotish deyapti. 6000 200 kamini qilib beramiz. Mashina 2014, kirli kapot, kraska bor. 20 ming yurgan do'stlar, 1.6 lux konditsioner. Konditsionerni bir qator tekshirib olasiz. Balonlaringa ham akar bir qator qarab qo'yasiz. Xullas murojaat qilaverasizlar. Variantga berasizmi? Yo'q, barter qilamiz. Aha. Bankga beramiz. Bank qilamiz, barter qilib beramiz do'stlar. Variantga kelisha olmaymiz. Bozor necha pul qildi buni? Bozormi? 57.5 qildi. Nomeringiz? Nomerimiz 93-li. 93-li. 171. 171. 0081. 0081. Radnoylar murojaat qilib olib ketamiz. Aka, molim bor, qo'yim bor. 1500 yetmayapti. Tirs-tirs ikki qarta desa, dirs-dirsa bu yog'i bo'laveradi. Uchi shep, xo'sh bo'yami? Necha buning o'zi? Pulichi? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 2009 5500 deyapti aka, kami bor. Chotka qilib polirovka qilib qo'yibdi lekin. 6001 olib beradi. Pulni kalashniki funda. Xullas do'stlar, sizlarga sensatsiya. Bratishka deyapti, avtomat qilib tashlaganman deyapti, Nexia 1D. Aka, yili necha buni? 2006. Motor 1.5, konditsionerlar bor, ishlaydimi uni? Ishlaydi do'stlar, konditsionerlar. RM+ bu turetskiy akkumulyator, 700 qancha ming turadi bozorda. Ma'lumot o'rnida podravniklar mana, kaltagi chaki? Yo'q, ikkita yerda, uchta yerda qaytmasin. Umuman kaltagi yo'q. So'kisham eshitmaganmi? Yo'q, xolos. Ana akalar, kaltagi yo'q ekan, hech qanaqa petnosi bor xolos. 2006 Nexia bir qadrini o'rtoq, Nexia bir haydagan bilardi. Legenda, Lacetti'ni ham, Nexia'ni ham ko'tiga tepadi, ko'pchilikda eshitgan bo'lar o'rtoqlar. Endi o'zim haydamaganman, haydaganlar aytadi akalar. Yangisi bo'lsa bemalol qaratadi deyapti. Xo'p, hozir ichlarini ko'rsataman sizlarga. Sidenya Esperoma ki? Bonus Lacetti, Sidenya. Ha, Lacetti'mi? Isini ham. Ha, abagresiv. Nexik afshibki do'stlar, Nexik salon, abagresiv deniya. Xullas avtomat korobka va onasini emmasin. Gap so'z yo'q. Barlarimiz Lacetti bar do'stlar, avtomashina ichki salonlari, holati, orqa tomonlari ko'rinishi, patolog qismlari murojaat qilib olib ketaverasiz. Ux, gap so'z yo'q. Afshiklarda ham aytib o'tilgan, Nexik qilib tashlagan. Mashina shunki. Dokumentiga javob aka. Javob, mashinada pitadi anjan. Dokumenti do'stlar o'zimizni anjanda pitadi, muammo emas. Murojaat qilib olib ketaverasizlar akajonlari. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, qani? Aka, orqani bosib qo'yingchi. Orqalarigacha shumka qilingan choklari. Mana havolari. Nima deysiz aka? Ha. Yo, faqat Nexia olyapman aka men. Nexia. Bo'l, Nexia 200 ko'rsataman. Pul necha pul aka? 6000 dan ozgina o'tib beraman. Variantga berasiz. Bankga beramiz. Bank akalar gaplashamiz, 6000 kam bor. To'g'risini ayting, bozor qancha qildi bu? 51. 51 ga do'stlar xaridori turibdi-kan, berilmayapti. Telefon nomeringiz? 97-li. Aha. 972. 972. 0106. 0106. Telefon qilib olib ketaveramiz. Xuddi shularda olti o'rtoqlar. Nexia 2 mokro svet, Nexia 2 oppoqdan turibdi. Bu Sons gibrid aka, bu 1.6 gibrid. Amak, o'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Kraskasi qanaqa bu? 5% kraska bor. Hop.
Oldorqa pechat. 100% butun mashina. Yurgani qancha? 330 yurgan, motor ochilmagan. 330 ming yurgan, motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Javob bor unisiga. Garantiya. Balonlari do'stlar. To'rtta balon. Sizlarga holati. To'rtta baloni yap yangi. Salonlar do'stlar. Tiniq, linonim, polik, tarpetka, magnitofon, ichki salon, patolog. Eshiklarimiz stokerini ko'rilar do'stlar. Tonirovka qilingan va avtomashina mana holatlari. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Xo'p, amma ko'rish turishiga javob deyapsa, hada voylari, ovoz povozlari yo'q. Hada voy motor korobkalari. Kaltagi yo'q, butun ham yo'q. Kaltagi yo'q, ham yo'q, butun. Pulini necha pul deyapsiz buni? 6,5 kami bor. Bankda puli bor ekan-a? Banki bor, mahmud. Bankini o'z ochasiz, shep? 3200 bersa, bankda uzoradi o'zi. Kamaytirib berasizmi 3200 dan? 150 so'm, 100 so'm beraman. Ust pasidachi. Do'stlar, 3200 dan 50 so'm 20 got beramiz mana. Oyma-oy to'lov bor ekan 17 fevral 2025 yilgacha eng oxirida 1 million 961 million pul. Xullas bankda puli bor, 3200 puli bo'lsa $50 atrofida o'tib beramiz, skidkalari bor, murojaat qilaverasizlar. Buni yili nechchi? 11. Kraska qanaqa, kaltaga qanaqa? Toza plastik. Do'stlar, kapot, krilo, motorlarimiz 1.6, gazlari bor. Kumho balon, koreyski balon o'rtoqlar. Yurgani qancha buni? Yurgani 250. Yurgani 400 dollar. Akalar 400 yurgan ekan. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Motor, xadavoy, korobka. 6 kami bor. 6000 kami bor. Necha deysiz buni endi? Necha deysiz endi? 2011. Простой без кондиционер. Без гидравлики deganim. Простой. Mana holatlari. Telefon nomer aytib qo'ying endi, amak. 94. 94lik. 651. 651 0085. Do'stlar, telefon qilasizlar, aloqaga chiqib, olib ketamiz. Uni damini ko'rib qo'yinglar, dam chiqib qoldi. Murojaat qilaverasizlar, akajonlar. 3200 kamini qilib beramiz, onun bankda puli bor, narada do'stlar Nexia 1 bor. Hammasi akalarimizdan murojaat qilaverasizlar, telefon qilib olib ketaverasizlar. Bittagi qanaqa edi? Kaltagi yo'q. 2014 do'stlar, kaltagi yo'q. Toza master kraska. Dollarlar bilan qattiq kelibsiz-da, aka. Oho! 1.6 motor, lux kondisioner, aytib o'tirganday hali full varianti deysizlar aka, 4-inch paysi. Xuddi shunisidan. Oldarqa pechat aka. Yurgani qancha buni? 248. 248 ming yurgan. Motor, xadavoy, korobka. Yaxshi do'stlar, pavrot nishalarini ko'ryapsizlar. Salonlarimiz renonim qilingan, polik tashlangan do'stlar. Chexol, bar, tarpetka, ichki salon, patologlar. Eshiklarimiz ham afishpalar qilingan. Avtomashinaga tonirovka qo'ygan chiroyli qilib do'stlar, ichki salonlari ham mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar akajonlar. Yaxshi. Aka bagajini ham bosib qo'ying, bitta ko'rsatib qo'y. Xo'p, spoilerlarini bitta almashtirib olsalar bo'laveradi. Unga popdi. 45 mingmiki narx shunaqa. Lekin mashinani ochadi, o'ta chiroyli qilib. Choklar ukam deganlarga chok qismlari do'stlar va bu tomondan ko'rinishi temir gaz zapas damkrat qo'llari ham mana holat. Narxi qancha aka buni? 7000. 7000 kami bor. Bor. Kraskasini qayerda dedingiz? Kraskasi bor, 10% bordi. Variantga berasizmi? Yo'q, bankga beraman. Barter chaki. Buni nima qilib beradi aka buni? Birada chiketib qolgan. Ha, chiqib qo'yam. Men haliginaqa farillatadigan biror narsasimikin debdi. So'rashdi, qirillataman deb bir yo'l sindirib qo'ydi. Telefon nomeringiz? 94 lik. Aha. 108 1988. Bo'ldi aka, bozoringizga esa. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilaverasizlar. 97. Mendan ham katta-yu. Kaltagi qanaqa? Ichi o'tmagan, kuzovda bor. Do'stlar, ichiga o'tmagan, kuzovida bor, shpakalovka. Qayerda kaltagi yo'q, aka? Yo, unaqasi yo'qmi? Bor, bor. Stalov tal barx-barx bo'lib ketmaganmish qilib. Lasetti rul. Bo'ldi, bo'ldi aka, hozir ichlarini ham ko'ryapsizlar, patologlari, stoykalari tonirovkalar qilingan. Ichki salonlarimizni ham ko'ryapsizlar, qayerda kim o'xshashib? Jahon bozor tepasi, Yangiobod. Oh, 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 pul pullar makonidan ekan-da. Orqa tomonlarini ham ko'rinishi, holati, choklari. Pollari chukam deganlarga pollari yaxshi. Xo'p, motorni ochmadingiz-ku? Qancha? Ozgina 2 litrmi? Ozgina do'stlar, rasxoti bor ekan. Son stramblyor motor. Holati ko'rinishi. Motor yangi. Nech pul deyapsiz yo, podarka qilib yuborasizmi shan? 2800 kami bor. 2800 do'stlar kami bor.
1800 ga berasizmi? İkki berişti bermedim. Bugün kıldım ikki. Oldu. Ancha işi bor dostlar, maşinada ko'rib turibsizlar. Endi buni sirini olgan cho'tki qiladi. Kerak biz ustiga pul qo'yib sotadi ham. To'g'rimi aka? Mashina purushlar ikki berdi. Mashina purushlar ikki berdi. Bu yog'ini qilib turar ekan, sotaveradi. Xullas demoqchi bo'lganim, ras ahillar yetsa, olib turib minib yursalar bo'laveradi, sarf etgan joyi sarflab. Variantga bering. Jahon bozoridan ekansiz, pullar makonidan. Bermaysizmi? Narxga beramiz, mashina olamiz. Nima mashina olyapsiz? Next 2 olamiz hozir. Hozirgi uni Next 2 ni ko'ryapsizmi? Ha, u ham o'zimizniki, mahallaniki. Ha. O'lanib bo'ladi. Bo'laveradi. Aka, telefon nomeringiz? 93 419 8407. Bo'ldi. Do'stlar, 2000 qipti bozor berilmapti. Bemal murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Telefon qilaverasiz. Eng arzon Nexia hozir mashinani ko'rsatdim aka. Tekodan ham arzonroq. Telefon qilinglar. Nomeringizni yozib oldimmi? 93 419 8407. Murojaat qilamiz akalar. Oh, birajjanlar, Anjon mashina bozoridamiz. Spark qatoridan hozir sizlarga ko'rsataman. Umidjon aka, nima gap aka? Nima bor bizga yangilik? Portlatadigandan ko'rsating, bang'illatadigandan. 2011. 3-chi paysa? Kansanalar ishlaydi. 3,5 ming bilan. 6 oy. Xolasa 1 yil. Hoppa, kraskasi qanaqa? Ochinchi. Yurishtirishga javob aka. Pozitsiya 0 dan motor bo'lgan. Pozitsiya 3. Ha, do'stlar, 0 dan motor bo'lgan, 1 oy bo'ldi. Pokoleniya gazlari bilan ekan. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi holatlari. Avtomashina orqa tomoni mana bunaqa tonirovka qilingan. Chiqib tushish joylari, sedanchi xol, bar, tarpetka, ichki salon, patologlari, stoykalarimiz ham hamma yo'q cho'tki. Salon mana sizlarga ko'rinishlari holati. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Balonlari charm ko'radi noylar. Gaz baloni bor. Hop, temir gaz 65 talik. Pokoleniya gaz baloni. Aytdim, zapaskalari bor. Choklari ukam deganlarga mana sizlarga avtomashinaning holat ko'rinishi, ichki salon, patologlari. Nech pul deyapsiz buni? Bozorda o'ligi 58-57 6gacha olaveradi. Bozorni qo'ying, mol Mahmudjon dobi narsalarini ayting. Sizga bozor vashi qiziq yo'q bizga. Oyiga xolasi 100 dollar bersin. Aha. Xolasi 1000 dollar. Xo'sh. 6 oy desa 6, 1 yil desa 1 yil. Eng kam 100 dollardan. Eng kam 100 dollardan bratlar. Mana sizlarga bunaqasini Toshkent tugul, Anjon tugul menman degani ham bermaydi. Eng kam 100 dollardan oy moyiga Umidjon aka bilan birga aytib gaplashib ketaverasiz. Bolasini ham bo'lib olay. Buchi bu. Bu 14. Bu 14. Toshkent motor. Toshkent motor. Kraska. Kraskasi qanaqa? Mana bir shapaloq. Aha. Ana do'stlar, mana bir shapaloq va bu tomondan kirelovda yengil 2-3 ta joyida bor ekan demoqda. Orqalarini ham mana sizlarga ko'rinish ahvoli. Aka, motor, hadavoy, korobka. Javobmi? Bo'ldi aka, hozir. Mana sizlarga sizning chexollarimiz, koja, bar, magnitofon, ichki salon, patolog, stoykalarini ham holati. Murojaat qilaverasiz. Ha, buni olib keting aka, 2 ta. Ana kim? Ichlarini ana ko'rinishlar. Bu nech pulga aka? Mana do'stlar, ko'rinishi holati. Bu nech pulga? Uyligi 6,5 ming bozor. Xo'p. 68. Aha. Aha. 2,5 to'ri bo'lsa. Xo'p. Bu ham oyiga 100 dollar, xolasi 1000 bersa, xolasi 500 bersa, xolasi 12 joyda, xolasi 6 oy. Boshlanish to'lovini ayting buni. Eng kam 3500 bersa, do'stlar, oy-moy eng kam 100 dollar. Shunaqa bir tanish bilish qilib 50 dollar, 70 dollar olib qolsa-chi oyiga. Unda javob kelar. Endi 1-2 oyda endi aka, nima endi erkalasi erkalardi davringizda. 1-2 oyda 300 berib qo'ychoq, bezovta qilmaysa bo'ladi. Eshitdinglar o'rtoqlar. Masalan, 1-2 oyda 300 berib turib, 3 oy bezovta qilmaysa bo'laveradi. Yo'qdagilar 400 berib turib, qolganini keyingi oyini 50 dollarni 70 dollardan qilsa bo'laveradi aka. Bo'ladi deb qo'ying bitta o'z aka. 12-chi oy yopadi. 12-chi oy yopadi. 12-chi oy yopadi. 6-chi oy yopadi. Yopolmasa nomi ko'kizib, yana 2 yil bank strahovka qilasiz. Oho! Oho! Oxirda yaxlib bitta qilib berishgachi. Unga periodi ko'proq bo'lsa, unga kelishaveramiz. Oldindan ko'proq bo'lsa, oxirda yaxlit qilib, do'stlar, bitta qilib berishga gaplashaveramiz. Nomerlar 94li 437-02-42, 437-02-42. Xohlang oqi. Matizingizni ko'rsataman. Bo'ldi, bo'ldi, ayting. 2014. Aha. Toza. Xo'p. 112 ming yurga. Aha. 3,5 ming bilan chiqadi. 3,5 ming bilan chiqadi. Do'stlar, yesi cho, kelaverasizlar. Umidjon aka mana ko'rayotgan bo'lsalar, kuchaygan. Umidchi ekman deb qo'ying. Ay. Yabiyo, yabiyo.
Bo'lara do'stlar, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, hop ketamiz. Spark mana. Spark ariki. Originalimi? Yili necha aka buni? Do'stlar, 2015 kraskasi qanaqa? Bir tomonda do'stlar yengil kraskasi bor, 2015-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Motorlari, ko'rinishlari Toshkent motor ABS do'stlar, balonlarimizni ham ko'ryapsizlar holatini. Aka, motor, hadavoy, korobka. Javob, ha? Yurish-turishda kamchilik yo'q. Salonlar do'stlar, YTD polik linonim qilingan, chexol bar, tarpetka, ichki salon, stokarimiz ko'rinishi, tonirovkalar qilingan do'stlar. Avtomashina ana sizlarga chiqib tushish joylari holatlari. Murojaat qilaverasizlar. Balonlarimiz ham do'stlar, GoPro. Xo'p, temir metan 65 talik. Puli nech pul aka buni? 7.5 chekan bor. 7.5 kam bor. Variantki? Yo'q, variantki bo'lmaydi. Barterga? Yo'q, barterga. Bankchi? Bankchi bo'lar. Faqat naqd kelganda, naqd yoki da bank do'stlar murojaat qilib olib ketaverasiz. Buchi aka, buni yili nechchi? Menga nomer aytasizmi? 97-lik. 161. 67-76. Hurmatli vatandoshlar, telefon qilaverasiz. Xuddi shuni oldida mana opaxonlar ham so'raganda avtomati bor. Yili nechchi buni? 14. 2014. Kraskalari qanaqa? 2ta petnosi. 2ta petno. Qayerda bor aka? Shopur teshigida oldi ish kapotida do'stlar. Yurgani qancha buni? 149 ming yurgan do'stlar. Avtomashina bemalol murojaat qilasizlar. Mana sizlarga koreyski motor, gazlari bor, ana holati. Motor, hadavoy, korobka, hamurug' zo'r do'stlar, o'zlarim nomida. Xo'p, salonlari hozir aka, pul luks ekan, ichki salon holati, bu tomondan pataloglari, stokarimiz ko'rinishi. Va avtomashina bu tomonlarini ham ko'rish mumkin holatlari. Murojaat qilaveramiz akalar. Xo'p, opaxonlar, akaxonlar, ketaverasizlar, kelaverasizlar akalar. Mashinalari bor mana. Nech pul bu? Variantga bering, variantga. Kelishib bering. Batirga cha aka. Kelishib bering. Variantga necha pul puli borga? 3000 puli borga to'g'ri. 2000 gacha. Yo, 2000. 3000 puli borga necha oyga? 6 oy, 5 oy bo'ladi. Telefon nomer 94. Aha. 385 1998. Mana do'stlar, xohlang oqi bor, xohlang salatisi bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. Qaysi? Hozir Zenit qo'yamiz, uni addelni qo'yamiz. Xo'p do'stlar, Andijon mashina bozori Damas narxlaridanmiz. Ko'ringlar. Mana sizlarga Damaschalar. Mana sizlarga Damaslar. Bu yoqda ham Damas, bu yoqda ham Damas. Xullas bitta sizlar kamsizlar olasiz. Xo'shbek aka, necha yil? 19. Yangi videoni yangi mashina bilan do'stlar, 2019-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Mana sizlarga Damas 2, balonlarimiz 13 do'stlar. Kalpaklar yidirib qo'ygan, kraska qanaqa? Toza yurganicha aka. 114 ming yurgan, kraskasi toza. Linonim polik sidenye chexol. Do'stlar, mana sizlarga ichlarini ham ko'rinishi. 114 ming afishkar qilingan, tonirovka qilingan, patolog ko'rinishi. Choklar, aka jonim deganlarga choklari mana. Bemalol murojaat qilasizlar. Kelasizlar, haydab ko'rib, minib olib ketaverasiz. Boy aka, qayerdiki bu mashina? Qayerdiki? Shahrixon. Shahrixonning mashinasi ekan do'stlar. Hozir mana uni shunday yopib turamizda. Va mana orqa tomondan ham bitta ko'rinishi. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz radnoylar. Xo'p, stoyka, shipka, tepa tomon ko'rinishi do'stlar. Chap tomondan holatlari, bu tomondan chok, pollari chibratishga deganlarga pollari. Ha, holati. Narxini qancha deyapsiz shu buni? 8600 kamini qilib beramiz. Variantgachi. Naqdga. Do'stlar, faqatgina naqdga. Bozor qancha qildi buni? Qilsa har xil bor. Kamaytirib berasiz. Barterlari bormi? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Xuddi shuni oldi do'stlar, yana bitta turibdi sizlarga. Buni yili necha aka? Bunisi 2018. Bunga ham tonirovkalar qilingan, linonim chexol, afshipka. Qo'yinki olgandan keyin sarflaydigan joyi yo'q. Xudo xolasa tashqi ko'rinishi nazar tutyapman. Balonlar akalar 12 ko'rayotgan bo'lsanglar, holati. Kraska qanaqa dedingiz aka buni? Kapalagida bor xolos. Yurgani 289 ming yurgan. Afshipkalar qilingan. Aytilganda xudo xolasa ukam chiroyli qilib beraman buni ham deyapti, muammo emas. Do'stlarim va ana sizlarga ko'rinishlari, choklari,
tepe tamam kovulatı, bu tamamdan koruşu, içki sabun, patolavlar. Murojaat qilib olib ketib turasizlar. Motor, xadavoy, korobka aka. Kamchilik yo'q emas shunda. Bo'ldi, buni necha pul deyapsiz? 8 akalar kami bor. Xohlilar buni olinglar, xohlilar uni olinglar. Bank qilib berasizlar buni? Ikkovsini ham. Bir 3.5 4 bilan chiqib olsa kerak. Chiqib oladi. Qolgan pulimni ham bir 1.5 2 ming 7 ming turibdi. Molim bor, qo'yim bor. Sotaman, uzaman desa. Ajdaniyasiga do'stlar kutaveramiz, muammo emas, telefon qilaverasizlar akalar. Bankka ajdaniyaga bor, naqdga arzonroq qilib beramiz. Variantga afsuski kelisha olmaymiz. Sharoitga qarab telefon qilasizlar. Nomer aka? 90 750 7 13 88. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Buni tushib 21 bu. 21 do'stlar, kraska qanaqa? Top toza. Siz uchun maxsus. Top toza yurganicha aka? 23 000 yurgan kraskasi top toza, yana bitta yili yangi, hurmatli vatandoshlar, sizlarga Damas 2. 4 teshigi shunki. 4 teshigi shunki. Qayerdagi bu aka mashina? Asakani mashinasi, murojaat qilasizlar radnoylar. Mana linonum polik, aha, chexol bar, tarpetka, afshipka, patolog, stokalarimiz ko'ryapsizlar do'stlar. Bu tomondan ko'rinishi mana holati. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bu aka yurish turishiga javobi? 23 000. Endi do'stlar, yili yangi, yurgani ham oz, ideal holatda desak bo'laveradi. 23 000 yurgan avtomashina, mana sizlarga holati, ko'rinishlari. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Pulu aka? 97 dan tushib beramiz. 9700 jinde kami bor. Variantki? Yo'q, variantki. Bartirchi. Bor. Bartirga bor. Variantki. Devo mashina bo'lsa. Devo mashinaga o'rtoqlar telefon qilaverasizlar. Nomeringiz? 93085 0505. Bankka bersangiz kerak. Beraveramiz. Bankka ham hurmatli do'stlar, beraveramiz, telefon qilib olib ketaverasizlar. Aloqaga chiqamiz akalar. Dog'lasa arzonroq qilib beraman ukam deyapti, kesin minib ketaveradi. Xo'p, orqasida do'stlar charm xu balon 4 ta yangi ekan. 13 aka, yili nechchi buni? 22. Kraskasi qanaqa? Oldida almashmagan. Oldida almashmagan. Oldan jinde bormi? Ha, mayada do'stlar, jinde bor ekan. Mash tomonda. Aha, tushunarli. Qayerda aka mashina? Shahrixonda mashinasi. Yana do'stlar, linonim qilingan, polik tashlangan, chexol, bar, tarpetka. Chilarini ham mana ko'ringlar do'stlar, va stokarimiz ham ko'rinishi holati. Eshiklarimiz afshipkalar qilingan, anrovkalar do'stlar qilingan. Mana sizlarga ko'rinishlari. 16 ming. Nech pul aytyapsiz? Xo'p. 9300. Probegi 16 ming ekan. Akalar, kami 9300 kamini qilib beramiz. Variant chaki? Variantki 5000 puli bo'lsa, 6 oy, 7 oy, 8 oy yashaydi. Qaysi qayerga? Andijon, Namangan? Oymoy berish. Do'stlar, Andijon viloyatiga oymoy berishga 5000 puli borga 6 oyga variantga beraman deyapti. Yili yangisidan akalar. Primer nech puldan tushadi oyga ki? 1-200 dollar atrofida tushadimi yoki tushmaydimi? Ha, hop do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Naqdga 9300 kami bor, ozgina variantga ham bor. 5000 puli borga chiroyli qilib kelishlar beraman bir achishga demoqdi. Telefon qilasizlar, a? 2216 ming. Nomeringiz? 94lik. Aha. 215 07 07. Ha. Mana variantga, mana naqdga o'rtoqlar, mana nasiyaga olib ketaverasizlar. Bemalol telefon qilib olib ketinglar. Yoqqan bo'lsa agar. Kraska qanaqa? Yo'q, top toza. 2021 do'stlar, kraskasi top toza. Yonida mana 55 000 yurgan. Balonlarimizni ko'ringlar, 13 tonirovka qilingan. Avtomashina qilingan. Mana shu nima deysiz? Hop. Hop. Choklari o'ng tomonidan ham ko'rinishi holati do'stlar, tepa tomonidan ko'rinishi va chap tomonidan ham holatlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar, verxni bar do'stlar, bir juft kolonka. Hop, yaxshi. Hoji aka, yurish turish qanaqa buni? Motor, xadavoy, korobka. Ovoz povoz yo'q-a? Dokumentiga javobmi? Javob. Dokumentiga javob, ovoz povozlari yo'q. Mana barlari, podstakanchik, matstakanchik. Xullas, multi bar, multi rul. Puli? Hozir aka, nechchi? 9600 kamini qilib beramiz. Variantga berasiz. Variantga ham bo'laveradi. Nechul puli borga berasiz? Nechul puli borga berasiz? Endi
4000, 5000 gibi biraz. 5000, 6000 kilo. 5000, 6000 gibi net çoğu gibi biraz. 6 ay geçe bir o. 6 ay geçe dostlar, manaslar ki yine bitti variant. 5000, 6000 pul borga, yeli yenge radın oylar variant ki bir hemen yaptı. Ama ki numarada ettin? 93. Aha. 150. Hı-hı. 56, 80. Durur hadi, bazar yüz versin. Sağ ol böyle. Ne çiğle ki bunu? 20. 2020. Dokument kayarda bitti bunu? Şehirde bir tane ha? Kraskası kaç bunu? Kraskası toza. Kraskası toza. Balonlar 13. 2020. Petno Rihtovski yok mu ki? Tırılgen cahiyem yok mu? Salon dostlar. Linonun polik tarpetke. İçki patolog kısımların korunuşu. Yürgen içi bir açıçka digenlerge. Bruce 33 mi yakin ha? Kayırdaki maşına bu ki? Çinabatlı maşinası dostlar. Narın gap çıktınız mı keçi? Yok. Heh, radın oylar. Benim oğlum müracaat kılaslar. Tendrofka erkeliyen. Arka tamamlar ne var? Ne sıra bir konu? Şalatı. Müracaat kılıp alakaya çıkıp. Apket uğramız dostlar. Hop. Görüler, sizinle çıkıl. Ana, patologları. Çakları. Çap tamamlar korunuşlar halatı. Bu tamamlar hem korunuşu. Kollar ne hem halatlar. Ne çıkıldı ya siz bunu? 9000 dostlar az yine kamını kılıp veremiz. Variant gibi rastım? Barterçi. Dostlar fakat naht ki kerek, pul kerek. Variantten barterem kerekmez. Bir 82 ad bir ortasız kerek naht ki. Pazar kança kıldı? 82'ye bir numara. Numarız? 88. 88. 997. 92. 98. Akeler, alakaya çıkıp op gitmemiz. İli yengilerde devam ettik bana. Telefon kılığı aslı. 2018. Kraskası toza. Petno Rihtovski açacak ki? Yürgen'e kança bunu? 113. 113 bin yürgen. Petno'su hem yok, Rihtovski'si hem yok. Balonlarımız, dostlar koruyorlar. Halatı, Lino'nun polik, tarpetke. Ho, 113 bin yürgen barları bu. Video registratorları geçe bor. Kol adın? Motoru kanı kaşı hep bunun? Mustu hem avaz yok. Mustu hem dostlar avaz yok. Hem o çotki demekte. Hani çilerini hem görmüşler. Yap söz bölüşü mümkünmez. Arka tamamları zedni vid kamera dostlar. Görüşler mümkün halatlarını. Müracaat kılır aslan. Hem de avtomaşini. Hı. Başkalar kılıngan dostlar. Bu tamamen görmüşler. Benim oğul telefon klası var. Narkını kança diyaps? 8.5 diyaps. 8.5 kamın bu. Variante bir asız. Barterçi. Damas bulsa üstüden dostlar barteri bor kelisek buladı. 8500 kamı bor. 18 dediniz mi? 18 kraskası toza diyap dört oğlu. Evet. Kıldı mı bozor buna ki? 77 kilo. Numarız? 88. Aha. 204, 86, 76. Dostlar telefon kılıp alakalı çıkıp gitmemiz. Fakat nakke 7700 kilo yaptı. Hazır. Akılarımız bir mi yaptı? Özü... Dokument bir tora adaslar beni. Valla dostlar müracaat kılıp hop getiriyorum. Sağ olun. Dostlar, yana bitti 21. Oppoq'dan kraska qanaqa shab? Top toza kraska, balonlari ham mana do'stlar, premium yangi balon ekan. Oldi tomonlari chukam deganlarga, ana sizlarga oldi tomondan ko'rinish holatlari do'stlar. Oppoqqina Petno Rihtovki ham yo'qmi aka? Qayerdagi mashina? Qo'qonning mashinasi. Dokumentlar bitta o'radi. O'zlari nomida do'stlar, salonlar mana sizlarga. Ko'rinishi, holati mejgar pultlargacha bor do'stlar. Tepalar qaranglar, verxni barlar agar. Kalonkachalarini qaranglar. Va mana sizlarga ko'rinishi. Boy aka, yurgani qancha buni? 40 000. Javob ha, yurishtirishga aka. Motor, xadavoy, korobka, ovoz-povozlar yo'q. Hamma yo'g'iga do'stlarim javob demoqda, xudo xolasi. Ye, shumka, shumka. Voho, pulni shumka akalar. Kurgava shumka. Zadni vid kameralargacha bor. Xullas bratishka deyapti, oladi, minadi. Orqani ham shumka qilib tashabsizlar-da.
Şunlar ne bana dostlar görünüşü halatı. Yok zaten bana onu. Ne dostlar görünüşü halatı. Bunu çiş yap bunu. 10.000'den şu lira. 10.000 kemi var. Variant kemi rastım. Barter çi. Barter bor dostlar. Nahtki yaplaşamız. Müracaat kılı uğraşlar. Bazar kıldı mı ki bunu? Ne çi bu? 94. Ömeriz. 91 ','','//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 
sponsorimiz do'stlar Charmhu. Aytib o'tilgandek, avtomashina linonum polik afshubkalar qilingan, chiqib tushish joylari, stokalari. Ha, do'stlar, ana sizlarga. Aka, motor qanaqa? Mostchi most. Mosta ovozi bor do'stlar. Korobka zo'r, motor zo'r. Rasodlari yo'q jiyan deyapti, ana tonirovka qilib qo'ygan. Qayerdagi aka mashina? Asaka. Dokument joy joyda. Balon 65 talik temir gaz do'stlar, avtomashina. Ha, sizlarga ko'rinishi, holati va butonidan ko'rinishlari choklar. Şey, puli chi buni? 6500 jinde kami bor. Variant kachi? Necha pul borgan? Ja, variant masu bank qilish. Bank nomeringiz aka? 97. Aha. 580 26 nomer. Bozor qildingmi buni? Necha bermadingiz naqdki? 6 tepasida berandi. Bo'ldi. Bitishi do'stlar 6 tepasida ekan. Jiyan telefon qilaradi demoqdi. Mana sizlarga 12-yilgi radnoylar. Damas telefon qilinglar. Banki bor. Ha? Banki bor do'stlar, banki bor. Tayyor, pulini arzonroq qilib beraman bir achishga deyapti. Yili nechida? Kraskachi. Bor, kapot kriloda. Do'stlar, 2005 kapotda kriloda kraskasi bor. Luks konditsioner. Ye, qani buni tili? Tili yo'qmi? Ochinchaki. Motorlari qanaqa, aka? Motorlari zo'r, xudo xolisi. Hadavoy, korobka. Yurishtirishda kamchilik yo'q, ha? Yo'q, xudo xolisi. Do'stlar, motorlari zo'r, yurishtirishda kamchiliklari yo'q. Motor 1.5 konditsionerlari bor. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Usitri qanaqa shay bu usitri? Usitri yangi qo'yganmiz. Usitri do'stlar yangi qo'yganmiz demoqda, murojaat qilasizlar. Aha. Salonlari linonum polik chexol bar. Dokument joy joyda ashib. Dokumentlari joy joyida do'stlar, xudo xolasa muammosi yo'q. Mana sizlarga chiqib tushish joylari, holat, patolog eshiklarimiz. Xo'p, avtomashinada umuman muammo yo'q ekan demoqda. Telefon qilasizlar. O'ng tomondan do'stlar choklari, chap tomondan mana sizlarga holati. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Tak, bankda necha pul bor, aka? 22 million 500 ming so'm bankda puli bor ekan. Shunda siz necha pulga berasiz? 2000 ot beramiz aka. 2500 kamini qilib beramiz aka. 2 ni pastdachi? Yo'q, yo'q. Nomeringiz? 99 783 9207. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.